Assalomu alaykum talabalar. Bugungi video darsimiz biofizika fanidan biologik jarayonlar kinetikasi mavzusida bag'ishlanadi. Ma'ruzachi O'zbekiston Milliy universiteti biologiya fakulteti biofizika kafedrasi dotsenti Rajabova Gulbahor G'ulomovna ma'ruzani olib boradi. Bugungi ma'ruzamiz quyidagi reja bo'yicha shakllantirilgan. Ko'rinib turibdiki, rejada asosan Кимиови кинетика асослари, Гульбер-Ваги қонуни, Ван-Гав қонуни, ферментатив реакциялар кинетикаси ҳамда синергетика тўғрисидаги маълумотлар билан таништириб ўтамиз. Кимиови кинетика асослари деганда нимани тушунамиз? Кимиови кинетика асослари асосан ҳаётий жараёнларнинг бошқарилишида ҳужайра ва тўқималарда биокимиёвий ўзгаришлар тезликларини ҳал қилувчи ахамиятга эга. Ма'lumki, kimyoviy kinetika reaksiyaga kirishuvchi moddalar konsentratsiyalari, pH, bosim, harorat va katalizatorlar singari tashqi omillarning kimyoviy o'zgarishlar tezliklariga ta'sirini o'rganadi. Kimyoviy kinetika asoslari kimyoviy jarayonlar kechishini belgilovchi qonuniyatlarni va ularning mexanizmini o'rganadi. Hujayra va to'qimalarda moddalar almashinuvining tezligi hayotiy jarayonlarning normal kechishi va boshqarilishida muhim rol o'ynaydi. Reaksiya tezligi ma'lum vaqt oralig'ida reaksiyaga kirishgan modda miqdori bilan belgilanadi. Endi biologik jarayonlar kinetikasi to'g'risida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bunda asosan biologik jarayonlar asosida yotuvchi biokimyoviy jarayonlarda ishtirok etuvchi substratlar konsentratsiyasi, fermentlar va ularning aktivator va ingibitorlari, pH muhit darajasi, harorat singari omillarning biokimyoviy reaksiyalar tezliklari orqali biologik jarayonlar tezliklariga ta'sirining qonun-qoidalarini o'rganadi. Kinetikada kimyoviy reaksiyalar 1-chi, 2-chi, 3-chi, 0-chi va kasr tartibli reaksiyalarga bo'linadi. Reaksiya tartibi reaksiya tezligini ifodalovchi tenglamadagi reagentlar konsentratsiyasi darajalarining yig'indisidan iborat bo'lgan kattalik hisoblanadi. Agar reaksiyaga tezligi reaksiyaga kirishuvchi bitta moddaning konsentratsiyasiga bog'liq bo'lsa, biz bunday reaksiyaga 1-chi tartibli reaksiya deb aytamiz. Agar reaksiyaga tezligi, agar reaksiya tezligi reaksiya kirishuvchi ikkita moddaning konsentratsiyasiga bog'liq holatda bo'ladigan bo'lsa, biz bunga 2-chi tartibli reaksiya deb aytamiz. Bundan tashqari, kinetik tenglamada konsentratsiyasi ko'rsatilmagan bo'lsa, bunda biz 0-chi tartibli reaksiya deb aytamiz. Reaksiyada ishtirok etuvchi moddalar konsentratsiyalari hajm birligidagi modda miqdorini ifodalaydi va mol taqsim litrlar bilan o'lchanadi. Reaksiya tezligi esa reaksiyaga kirishuvchi modda konsentratsiyasining vaqt birligi davomida o'zgarishlari bilan belgilanadi. Reaksiyaga kirishuvchi boshlang'ich moddalar konsentratsiyasi to'g'ri reaksiyada vaqt davomida kamayib boruvchi qiymatga, hosil bo'luvchi moddalar konsentratsiyasi ortib boruvchi qiymatga ega bo'ladi. Kimyoviy reaksiyada haqiqiy va o'rtacha tezlik qiymatlari doimo farqlanadi. Agar modda konsentratsiyasi cheksiz qisqa vaqt DT davomida o'zgargan cheksiz kichik DS miqdor bilan belgilasak, unda bu reaksiyaning haqiqiy tezligi mana bu matematik ifoda bilan tenglama bilan ifodalanadi. Kimyoviy reaksiyada moddaning konsentratsiyasi T1 qiymatdan T2 qiymatga qadar ma'lum bir vaqt davomida o'zgarsa, C1 dan C2 gacha o'zgarganda kimyoviy reaksiyaning o'rtacha tezligi mana bu formula orqali topiladi. Bundan tashqari yana o'rinda aytib o'tish kerakki, kimyoviy reaksiya tezligi musbat qiymatga ega bo'ladi. Agar reaksiya tezligi dastlabki moddalardan birining konsentratsiyasi kamayishi bilan aniqlansa, DC taqsim DT tenglik oldiga doim minus ishorasi qo'yiladi. Agar reaksiya tezligi reaksiya mahsulotlaridan birining o'zgarishlari bilan aniqlansa, tenglik oldiga doim musbat ishorasi qo'yiladi.
Kimyoviy reaksiya tezligiga reaksiya kirishayotgan dastlabki moddalar xususiyatlari, konsentratsiyasi, harorat, bosim, katalizator va ingibitor moddalar, yorug'lik, muhitning pH ko'rsatkichi kabi omillar kuchli ta'sir ko'rsatadi. Mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan kimyoviy reaksiyalarga ta'sir etuvchi omillar, ya'ni bular bo'lishi mumkin: yorug'lik, pH, muhit, moddalarning xususiyatlari, moddalar konsentratsiyasi, harorat, bosim, katalizator va ingibitorlar. Bular hammasi ta'sir etuvchi faktorlar bo'lib hisoblanib, kimyoviy reaksiya tezligiga ta'sir ko'rsatib keladi. Aytib o'tish kerak, kimyoviy reaksiya tezligiga reaksiya kirishayotgan moddalarning konsentratsiyalarini o'zgarishini ta'sirini 1897-yilda norvegiyalik olimlar Gulber hamda Vagelar tomonidan birinchi marta o'rganilgan va kimyoviy reaksiyalarning tezligi massalar ta'siri qonuni orqali umumiy ko'rinishga ifodalangan. Bu yerda mana ikkita olimimizning deylik rasmlari ko'rsatilgan. Gulber-Vage qonuni to'g'risida to'xtalmoqchi edim. Kimyoviy reaksiya tezligi reaksiya kirishayotgan moddalarning konsentratsiyasiga doimo to'g'ri proporsional bo'lib hisoblanadi. Bu qonunga muvofiq A plus B C ko'rinishga amalga oshuvchi kimyoviy reaksiyalar tezligi quyidagicha deylik matematik tenglama orqali topiladi. Bu yerda V kimyoviy reaksiyaning tezligi bo'lib hisoblanadi. A va B bu kimyoviy reaksiyaga kirishayotgan A va B moddalarning mol taqsim litr bilan ifodalangan deylik konsentratsiyasi. K esa bizda kichik K'miz tezlik konstantasini bildiradi. Agarda A B bilan teng bo'lsa, unda B ga bo'lsa, u holda Vimiz doimo K ga teng bo'lib hisoblanadi. Demak, K qiymati reaksiya kirishayotgan moddalarning konsentratsiyasini 1 mol taqsim litrga teng bo'lgan holatdagi reaksiya tezligi, ya'ni solishtirma tezlik bo'lib hisoblanadi. K qiymati reaksiya kirishuvchi reagentlar tabiatiga, haroratiga, katalizatorlar ishtirokiga bog'liq bo'lib, moddalar konsentratsiyasiga bog'liq emas degan fikr bor. Kimyoviy reaksiyalar tezligiga harorat o'zgarishlarining ta'siri ostida asosida kimyoviy reaksiyalarda reaksiya kirishuvchi atom va molekullarning qo'zg'alish holatiga o'tish natijasida ularning reaksiyaga kirishish aktivligi ortib ketadi. Bu zarrachalarning qo'zg'alish holatiga o'tkazish uchun reaksiya haroratini oshirish talab etiladi. Kimyoviy reaksiya tezligi harorat o'zgarishlariga bog'liq o'zgarishini birinchi marta yoki dastlab Vankov tajribalari asosida kashf qilgan va bu qonuniyat quyidagi matematik ifoda bilan izohlanadi. Ya'ni bu yerdan ko'rinib turibdiki, harorat har 10 gradusda oshirilganda kimyoviy reaksiyaning o'rtacha tezligi doimo 2-4 marta oshishi ko'rsatilgan. Bu tenglamada harorat 10 gradusga ko'tarilganda kimyoviy reaksiyaning tezligi bir necha marta ortishini ko'rsatuvchi sonni ifodalaydi. Mana bu yerda o'sha gollandiyalik olim, ximik, kimyogar Van Gogh o'zining o'sha deylik ximiya va stereoximiya, fizikaviy ximiya va stereoximiyani asos etgan olimlardan biri bo'lib hisoblanadi. Kinetikada biologik jarayonlar kinetikasi alohida yana bir yo'nalish ham mavjud bo'lib, bunga biz fermentativ reaksiyalar kinetikasi deb aytamiz. Bu asosan tirik organizmda reaksiyalarning kechish tezligi asosan katalizatorlar, fermentlar, ingibitorlar va reaksiya sharoitiga bog'liq holatda kechadi. Fermentativ kinetika ximiyaviy kinetikaning bir bo'limi tarzida fermentlar kataliz qiladigan reaksiya tezligining reaksiyaga kirishuvchi moddalar tabiati va ularning ta'sir etish sharoitiga bog'liq bo'lishi qonuniyatlarini o'rganadi. Fermentning katalitik faolligi degan tushuncha mavjud. Bunda asosan fermentativ reaksiya tezligi substrat yoki mahsulot molekulasining vaqt birligi ichida kamayishi tushunilsa, ferment aktivligida esa fermentativ reaksiya tezligi fermentning katalitik aktivligini o'lchovligini bildiradi. Mana bu yerda bu slaydimizda ko'rsatib o'tilgan germaniyalik biokimyogar, ximik organik
Леонор Михайлович, одан ташқары Мауд Леонора Менден. Бұлар канадалық биохимик, физиолог олымлардан болып саптанады. Манаш икки олым біргелікті реакцияның ең юқары тезлігі, яғни V максимумда фермент субстратке түйінген болышын ва бұнда фермент субстрат комплекс қосыз болышыны бірінші марта өргенген олымлар болып қысаптанады. Ва бұл ғойаны 1913 елді Михайл Самда Ментенлер рывожландырып, ферментлер тасырының умуми назарясын яратген олымлар болып қысаптанады. Бұл назарияға муафық фермент өзінің субстрат білән ниспаттан тез ва қайтар бағланышы көрсатылген. Кейінгі реакцияда фермент субстрат комплексі реакция мақсулаты P-ге ва еркінділік фермент E-ні қосыл болышыны көрсатады. Бұл ерде E көрініп тұрыпты ки бізді фермент, яки энзим, S бұл субстрат. P әсі реакция мақсулаты сыфатыда реакциядан P мақсулатымыздың энзимнің яки субстратының продуктының хасыл болышыны көрсетті. Фермент субстрат комплексінің хасыл болыш ва парчаланыш тезлігі мана бұ математик ифода білән түшіндіріп өтіләді, ифодаланады. Агер де фермент субстратының хасыл болыш сұраты үнін юқалыш тезлігіге тең бөлсе, бұ реакция муавзанат халатта, яғни стационар халатта бөліше, мана бұ дейлік математик теңілеме арқалы түшіндіріп беріледі. Ушбу дейлік ифоданы өзгертіріш арқалы есе, мана бұл формула келіп шығады. Ва мана бұл дейлік формуланы біз Михайлс константасы деп юрдамыз. Михайлс константасы асосан Км білән белгіленады. Ферментнің мұхим характеристикасы болып, үнге қарап, ферментатив реакция хақыда біз беймалал қоласа қаршымыз мүмкін. Михайлыс константасы мол тақсым литрларда өлченады, ифадаланады. Қиматы кәтті болса, ЕС, дейлік фермент субстрат комплекс, осонлик білән парчаланады, ва реакция секен өтшіні бізге көрсетады. Агер Михайлыс константасы қиматы кичик болса, реакция жүді кәтті тезліклерді барады. Реакцияның башлангыч тезлігі үчін P-міз 0-ге тен бөлгенде есе, Михайлыс Ментен тенгілемасы мана бұл көрінішге өтады. Яғни бұл ерді Км-міз бұл максимал тезлігінің ярымыға муафық болген субстрат концентрациясыны бізге көрсатады. Ферментлер pH көрсеткіші тор зонасында күшлі активлік намайон қылады. Бұнда мұхит водород ионлары концентрациясы өзгерші, фермент молекуласының ионланыш дәрежесіге тасыр қылып, фермент фаоллігіні өзгертірішке өп келеді. Ферментатив реакциялар T барабар 40-60 градус хароратты күшлі фаоллікке еге болады. Хар бір фермент үшін оптимал харорат көрсеткіші мауджын. Ферментатив реакцияларының тезлігі эффекторлар тасырыда ғам өзгеріші мүмкін. Активаторлар фермент молекуласы білен бірікіп, оның фаоллігіні ошырады. Ингибиторлар әсе фермент фаоллігіні қайтар еке қайтмас ингиберланышыге олып келеді. Ферментатив реакцияларда оқсыл молекуласы ферменттен ташқары бір қатор органик ва анорганик моддалар, кофакторлар іштірок етеді. Биологик жарайлар кинетикасыда яна бір алақыда фан юнәлішлері маўжуд болып, біз бұл фан юнәлішіге синергетика деп етеміз. Бұл фан юнәлішлерінің кегерада қосыл болген фан юнәліші болып, маузанатты болмеген мұраккеп системалардагі жарайларының барыш қонуниятларыны орғанады. Синергетика атамасы Америка Қошна Штатлары дизайнер, архитекторы Ричард Бакминстер Фуллер томондан фанге кіртілген болып құсапланады. Синергетика түшінчасы көп элементлі структураларының көп факторлы мұхиттаки тасыры астыда көпләп ошық системаларге ниспаттан ішлетіліші мүмкін. Мана бүйірді, дейлік, синергетика системаларды ташқы омыларының аралашуғысыз, ічкі омылар хысабыге системадагі динамик тәртіпсізленген лік дәрәжәсіні пасайтырышке интілішідір. Яғни системаның
o'zini o'zi hosil qilish xususiyatlarini o'rganadi. Sistemaning o'zini o'zi hosil qilish haqidagi tushunchani, nazariyani 1980-yilda German Haken amerikalik olim Fanga taklif qilgan. Sistema o'zini o'zi hosil qilishi uchun yoki sinergetika qonunlariga amal qilishi uchun sistemada quyidagi xususiyatlarga ega bo'lishi kerak. Ochiq sistema bo'lishi lozim. Cheklanmagan miqdordagi elementlarni saqlashi kerak. Sistemalar statsionar barqaror holatga ega bo'lishi kerak. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, sinergetika sistemani o'zini o'zi hosil qilish xususiyatlari haqidagi nazariya bo'lib hisoblanadi. Sinergetika nazariyasi muvozanat holatidan yiroq bo'lgan termodinamik sistemalarga nisbatan qo'llaniladi. Chiziqli bo'lmagan jarayonlar termodinamikasi ham mavjud bo'lib, bu sistemalarni termodinamik muvozanat holatidan tashqaridagi holatini qaytmas jarayonlarni o'rganadi. Tabiatda ko'plab sistemalar termodinamik muvozanat holatidan uzoqda bo'lishi mumkin. Ularga nisbatan biz sinergetika tushunchasini qo'llaymiz. Masalan, urug'ning unishidan yaxlik o'simlikning hosil bo'lishi, tuxum hujayra urug'lanishidan zigotaning hosil bo'lishi, undan blastulyatsiya, gastrulyatsiya yoki embrion hosil bo'lishini ko'rsatishimiz mumkin. Yana bir misol sifatida orqa miya tomonidan barcha muskullarning harakatining nazoratlanishi, boshqarilishi bu sinergetika deb olimlarimizdan Sherrington bu holatni ta'riflab bergan, izohlab bergan. Sinergetika qonunlari ochiq va dissipativ sistemalar uchun qo'llaniladi. Dissipativ sistemalar nima? Dissipativ sistemalar lotincha dissiptio, yoyaman, buzaman degan ma'noni bildiradi. Bu termodinamik muvozanat holatidan uzoqdagi ochiq sistemalardir. Dissipativ sistemani muvozanatsiz ochiq sistema deb ham aytishimiz mumkin. Dissipativ sistemalarga optik kvant generatorlari, Belousov-Shabatinsky reaksiyasi va biologik hayotni biz misol qilib keltirishimiz mumkin. Mana bu yerda Belousov-Shabatinskiylarning reaksiyasi ko'rsatib o'tilgan va mana shu ikki olimning deylik olib borgan tajribalari asosida mana bu yerda deylik namunalar ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni deylik o'sha reaksiyaning boshlanishida va uning deylik 1 minut vaqt davomida o'tgandan keyingi holati, 2 minut o'tgandan keyingi holati, ya'ni rang nuqtai nazardan ham ko'rinib turibdiki, boshlang'ich deylik reaksiyamiz vaqt o'tgandan so'ng muddat qandaydir bir muddatdan so'ng yana oldingi deylik holatiga, mana bu rasmda aniq ko'rsatilgan oldingi holatiga ham qaytishi mumkin deb hisoblanadi. Bugungi biologik jarayonlar kinetikasi mavzusida biz asosan biologik jarayonlar kinetikasi, kimyoviy jarayonlar kinetikasi hamda fermentativ jarayonlar kinetikasi to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqdik. E'tiborlaringiz uchun